Assalamu alaikum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 53. 53 yilnichi? 12. Yaxshi kunlaringizda. 12-yil. 53 millionga ketdi avtomashina. Mana yana Nexa sotildimi? Ketdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? 72dan qaytdi. 72dan qaytdi. 72dan qaytdi. 16 Nexa. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytdi. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 15dan. 15dan qaytdi. Yil nechida? 2000-yil. 15 milliondan qaytdi Volga. 401. Labo. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytdimi? Qaytdi. Xo'p, mana yana. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Qaytdi. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Qaytgan axir. Assalomu alaykum, sotildimi, qaytdimi aka? Qaytgan akamiz Jahon. Mana pul topar avtomashinalardan so'ragan obunachilarimizga mana KAMAZ avtomashinasi. Yillarini qancha dedingiz, tog'a? 1990 yilda ishlab chiqarilgan avtomashina. Uydan ko'rsatamiz mana. Hamma joyini. Narigi tarafimi? Hozir hamma tarafini ko'rsatamiz. Yevro usulda qilingan yevro mashina. Aha, yevro usulda qilib chiqilgan ekan mashina. Mana ko'rib turibsiz salonlarini hammasini. Xo'p, ichki tomonlari tepalarda pioner magnitofonlargacha qo'yilgan mana. Tepa tom qismlari, panorama tomlarini ko'rib turibsiz. Xo'p, eshik avshkalari hammasi cho'tki holatda turibdi, hech qayerda. Magnitofon, kolonka hammasi joyida. Hech qayerda kamchiligi yo'q bu avtomashinani. Antifrizda turibdi, antifrizda zavod. Aha, antifrizda turibdi ekan avtomashina. Bu necha tonnagacha yuk oladi? To'g'ri. Hamma balonlar yangimi? Ha, 280 Xitoy balonlar qo'yilgan. Aha, Xitoy balonlar qo'yilgan hammasi. Xitoy balon, hammasi yangi balon. Hammasi yangi balonlar. Gaz balon. Mana joylarning o'rtalaridan ko'rib turibsiz, hammasi yangi holatda turibdi. Mana. Gaz balonlari ham yangi 100 talik 4 ta gaz balon qo'yilgan u tarafiga, ikkita bu tarafiga. Tarafiga ikkita, bu tarafiga ikkitadan 4 ta gaz balonlar ham qo'yilgan mana. Mana polni. Yevro usulda qilingan KAMAZ. Yevro usuldagi KAMAZlardan. Orqalarini. Hamma joyini oldik. Orqasini ko'rsatamiz. Orqa tomonlarini ham ko'rsatamiz. Mana orqa tomonlaridan. To'liq ko'rinishlari mana. Hammasi. Narx qancha bo'lyapti unda? Buni narxi endi 20 deymiz-ku, shu 18 larga bizga to'g'ri keladi. Aha, 18 ming dollar, ha? 18 ming dollarga narx qo'yilgan avtomashinaga. Variantiga ham, ha, variantiga ham berasizmi? Variantiga ham kelishsa bo'ladimi, telefon qilsa? Variantini bilmasam, endi bizlarga endi naqd bo'lsa yaxshiroq, ha? Ha, bizga 20 ming dollarga pichi anoq aytilishi shunday, lekin 18 dan kamiga bo'lmaydi. 18 dan kamiga bo'lmaydi, o'zi 20 narxi. Ha, nomerlaringizni aytib qo'ying, tog'a. Nomerimiz hozir 90 91lik. 91 kodi bilan. Hozir. 91 kodi bilan. Necha? 966 82 10 raqamiga telefon qilib bog'lanaverasiz. Hech qayerda kamchiligi yo'q, bemalol. Ha, gazoprovodlar qilingan, hammasi tayyor. Minishlaringiz mumkin mana. Balonlar 4 hamma tarafda balonlari yangi qo'yilgan. Assalomu alaykum, sotdikmi, qaytdikmi aka? Qaytdim. Qaytdim, qanchadan qaytdi? 18.5. 18.5 yil necha edi? 2000-yil. 18.5 dan qaytdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Qanchaga ketdi? 16. Yil necha edi? 16 millionga ketdi. Assalomu alaykum, qanchaga ketdi aka? 24 yil necha edi? 2005-yil. Yaxshi kunlarga bilingizda. Bor ko'rish kerak emas. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sotildimi ekan? Qanchadan qaytdi aka? To'liqmi? 53.5. 53.5 yil necha edi? 2014 pozitsiya.
Nömeri zaten eğer alırsa telefon kalacak. 99. 99'lik? 947. 87, 87. Kamçılık yok? Hiç kayda kamçılık yok. Yer stop var ya, koyuluyor. Selamun aleyküm. Satıldı mı gene? Oh, hayır. Satıldı mı? Satıldı. Kaç ay gitti? 75 milyon. 75? Yıl neçiydi? 13. 13. Yaşı günlüğü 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 Assalomu alaykum. Yaxshimi aka, sotildimi aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 75 dan qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildi. Qanchaga ketdi? 2002 yil polni kraska 35 million. 2002 polni kraska 35 million ya. Sotildi avtomobil. Hozir vaqtda qaytaman. Assalomu alaykum. Aka sotildimi? Qanchaga ketdi? 70 million. Yil necha edi? 71. 71 yil necha? 19. Yaxshi bo'lganingiz. Mana Cobalt. Sotildimi yo'qmi? So'rab bilamiz. Birinchi pozitsiya ekan. Ko'rinishidan mana. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 87 yarim. Yil necha edi? 18. 18. Yaxshi ko'rinayapsiz sizlar aka. Tayidan shamol o'tib tursa. Mana yana. Cobalt. So'rab bilamiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Ha, qoldim 81 yarim. 81 yarim? Yil necha edi? Yaxshi kunda edi. Hech kim sotildi. 18, 81 yarim necha. Mana yana. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 25 yarim. Yil necha edi? 12. Yaxshi kunda edi bizda. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qaytdan adashmasam. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q, olindi. 13 million. 13 millionga olindi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q, qaytdan adashmasam. Assalomu alaykum, sotildimi? 5 provek. 5 provek 88 million. 21. Hop, mana buni ham olib ko'ramiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 36 ga. 36, yil necha edi? 2004. 2004, yaxshi yo'lingiz. Hop, yana. Assalomu alaykum. Yaxshimi aka, charchamasiz. Qanchaga sotildi aka? 18. Qaytdimi? Yaxshi, qayt. Bir karet tushirgan edi. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir mana uni olib boraman hozir. Hol aka. Hozir boraman. Mana hozir olib boraman. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q. Qaytdimi? Qaytdi. Mana yana. Kiko. Sotildi va qaytdimi? 22 million 300 dan qaytdi. Oladiganlar bo'lsa Telegram bor. 97lik. 786-02-17 bu Telegram. Telefonim deganim. Telegram rasmiy nomerda. Deb ol, telefon qilaverasiz mana aka. Assalomu alaykum. Sotildimi qaytdimi? Sotildi. Qancha ketdi? 2735. 2735. Yaxshi kunda ekanmisizlar aka. Hozir bor. Tashqarida Nexia'dan bir reklama qilib bering. Bo'ldi, bo'ldi. Assalomu alaykum. Sotildimi qaytdimi aka? Sotildi. Qanchaga ketdi? 30 yil necha edi? 12. 12. Yaxshi kunlaringizlar aka. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 54 dan qaytdi avtomobil. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, qaytdi avtomobil. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q. Qaytdimi? Qanchadan qaytdi? 17. 17? 17 dan qaytdi. Nomerini tashlab keting agar kerak. 93 kodi bilan. 078 38 43. Kamchiligi yo'qmi? Yo'q. Kamchiligi yo'q. Hech qayerda mana aka. Kiko. Agar kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilib bog'lanishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Qanchaga ketdi aka? 77. Yil necha edi? 72. Yil necha edi? 18. Yaxshi kunlaringizlar aka. Yil necha edi bora? 18. 18. Assalomu alaykum. Yaxshi aka, ketdimi? Qanchaga ketdi? 52 yarim. Yil necha edi? Mana yana. Cobalt. So'rab bilamiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Ha, qoldi 81 yarim. 81 yarim. Yil necha edi? Yaxshi kunda. Hech kim sotildi. 18. Assalomu alaykum. Sotildimi aka?
qaytgan adashmasam. Assalomu alaykum, sotildim aka. Yo'q, olindi. 13 million. 13 millionga olindi.